bir kuni o'sha nimaga keldik yarashtiruv komissiyasiga o'ntacha odam bor umumiy kelin bor kuyov bor yaxshi o'sha paytda qudalar yo'q ekan qaynota qaynona yo'q ekan so'ryapmiz kelin kelin ariza yozgan ajrimga nimaga ajrashmoqchisiz yashayolmaymant yo'q bu sabab emasda siz sababini ayting biz muammoni hal qilolmasak keyin mayli yozib beriladi dalolatnoma ketasiz sudga xullas oxiri ko'ndirildi va kelin aytdi hop erim ichadi uradi va bu narsaga man ko'nikib yashaganman va oxirgisi ishlamas ekanda eri xotin ishdan kelgan er kayib ichib olgan urgan xotinni padyezdga olib chiqib ustidan bir chilik sovuq suv quyib ichkaridan eshikni qulflab qo'ygan yechintirib dahshat bo'lganda shokka tushganmiz va shu narsani ayol <laughs> kishi kelin taxminan yigirma besh yigirma yetti yoshl atrofida edi aytgisi kelmayaptida dahshat bu masalan otasi agar eshitganda man bilmadim kuyov bilan qanaqangi muomala qilinardi u yerda man o'shayerda iltimos qildim ho'p bu aslida noto'g'ri bo'lsa ham lekin iltimos mana shuni shunda hozir o'zizda ajrashtirib yuboraylik <laughs> shunda hozir <laughs> o'zida daloln yozib beraylik bu odamlar yashamasin ayollar buning uchun turmush qurmaydi otalar buning uchun qizlarni uzatmaydi masalan man qabul qila olmasdim bu hozir agar o'sha yarashtiruv komissiyasi aytdiz boyyam ajrashtirormaydi cho'zib yuraveradi olti oy bir yil bir, bir yarim yil qilib bularga hozir muddat beriladi ertaga shunaqangi vaziyatga keladi shunda xotin joniga qasd qilib masalan de? to'yib ketadida yo ertaga buni joni hammanglarni bo'yninglarda qoladi mumkin emas bu narsa shundoq ajrashtiraylik hammamiz olib kelib qolamiz xudo xohlasa endi yomon tomoni misol uchun boya statistika haqida gapirildiyu o'sha statistikada bu erkak kishi ham borda bu erkak kishi ham borda o'sha statistikani ichida mm. va u o'zini er hisoblaydi u mm. statistikani ichida o'sha kishi er sifatida baholanadi xudo saqlasinda misol uchun shunaqangi vaziyatlar bo'lgan bilmayman qiyinda ta'riflash ba'zan ajrashtirib yuborish kerak bo'lar ekanda lekin yaxshi niyatlar bilan oila qurilgan yaxshi niyatlar bilan qiz uzatilgan lekin kuyov tanlashda ozgina shunaqangi muammoga duch kelingan ekanda ko'pchilik shunaqa ekan man o'zimda ham tanishlarda muammolar bo'lgan ya'ni ya'ni muammo shundayki surishtiruvda faqat oila surishtirilganda kuyov yoki kelin surishtirilmagan faqat oila surishtirilgan bilmadim balki ba'zilar uchun oila juda judaham muhimdiru ota ona muhimdir lekin o'sha e, kuyovni kelinni xarakterlari xulq atvori bu alohida masala ekana ko'tariladigan masala chunki o'sha shaxslar ya'ni boshqa biran yashaydigan shaxslar hisoblanadi keyin yana bitta narsaga to'xtalib o'taylik kelini olib qochish degan narsa bor bizda yo'q a ho'p bo'stonliqda bor biz guvoh bo'lganmiz misol uchun yigirma yil bitta qizni o'stirib katta qilyapsizda shundoq kimdir kelib turib uni olib qochib ketyapti bu birinchidan o'zi qonunan mumkin emas agar biz qonunga yuzlanadigan bo'lsak ikkinchi tomondan o'zi din bor shariat bor baribir o'zimizni musulmon hisoblaymizku birovni qizini shunday olib qochyaptida keyin unga majbur endi nomusiga tegadimi tegmaydimi bilmadim bir narsa deyolmaymiz lekin shunaqangi uh, nima urf odat kelin uyga qaytib boradigan bo'lsa qochilganidan keyin unga у boshqa hech kim e'tibor qilmas ekanda majbur o'sha işte oilaga turmushga chiqish kerak bo'ladi mabodo shunaqangi urf odatlar bor joylarda kimdir eshitayotgan bo'lsa bu narsaga qattiq e'tibor berish kerak avvalo shariat bu narsaga ruxsat bermaydi ikkinchi tomondan qonunan ham bu taqiqlangan mumkin emas ertaga juda qattiq javobgarlikka tortilish mumkin va mantiqan ham o'zi aqlga to'g'ri keladigan narsa emasda